Ayollarni qoralaysiz, ayollar yomon. Chet ellarda yuribdi, xayollar yomon. Qani endi bir kunda uning o'rnida yashasangiz, ko'rsangiz, bo'lsa gar imkon. Qani endi bir lahza o'rnida bo'lib, og'ir mehnatlardan guldayin solib, farzand sog'inchidan hasratga to'lib, yashashini sezsangiz, har kun bir olib. Ayolga havasmi o'zga yurtlarda? Begona joylarda sarson bo'lmoqlik nima ham qilardi? Bechora sho'rlik. Taqdirida bor ekan burchi qo'nmoqlik. Og'zingiz to'ldirib g'aybat qilasiz. Ezilgan dillarin battar ezasiz. Ko'zlariga boqing. To'xtang bir muddat. Shunda qalbidagi dardni sezasiz. Menam katta bo'lsa bolajonlarga ehson qilaman. Bolajonlarga yaxshilik qilaman. Kasal bolalarni davolash uchun Hindistonlarga jo'nataman. Assalomu alaykum, rahmatullohi aka. Bolajon dunyosi xayriya fondi ishtirokchilari. Saxovat desha opalarimiz, akalarimiz. Men O'zbekiston tumanidan. Mana shu o'g'lim Izzatillo 2014-yilda tug'ilgan. Ota-onam bilan yashayman, turmush o'rtog'im yo'q. Mana shu bir nafar farzandim bor. Bolajon dunyosidan yordam olganman, yana yordam bilan murojaat qilyapman. O'g'lim 2014-yil tug'ilib, 2018-yildan beri aplastik anemiya tashxisi bilan davolanamiz. Bor budimizni sotdik, ota-onam bilan yashayman. Buni endi iliga ishlashi uchun juda ham qimmat 24 millionga ukol aytishgan. Boricha harakat qildik, qaratdik. Sizlarni ko'maklaringizga muhtojmiz. Ilik ishlab ketishi uchun dorilarimiz ham qimmat, niyoral dorilar ichyapmiz. Hozirgi kunda ham banisadamiz. Mana shu o'g'limda iliklari ishlab yaxshi bo'lib ketishi uchun qo'ldan kelgancha yordam qilinglar. Saxovatpesha insonlar, sizlardan yordam kutib qolamiz.